Rasul akram sallallohu alayhi va sallam mana shu tabarruk yoshdagi odamlarni muborak hadislarda maqtab aytdilarki, xayrukum man tola umruhu va hasuna amaluhu. Sizlarning yaxshilaringiz umri uzoq bo'lib, yaxshi amallar ko'p bo'lganlaringizdir dedilarda. Toat ibodati, odamiyligi, nasihati, bolajonligi, qavmi qarindoshlarga bosh bo'lib turishi, qo'ni qo'shnilar bilan yaxshi munosabatni yo'lga qo'yishligi, mahalla ko'ydagi yoshlarga o'zini ibrat qilib, o'zi namuna bo'lib, ularni yaxshilikka chaqiradigan, yomonlikdan qaytaradigan yoshi ulug' insonlar nazarda tutilgan. Alhamdulillah. Alloh taolo hammamizga shunaqa bir maqomlarni, yoshlarimiz ulug' bo'lganida shunaqa bir yaxshiliklar nasib etsin. Mana bu nuroniy otaxonlarimizning umrlari uzoq bo'lsin. Bizni mana bu ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan onaxonlarimizni ham Alloh taolo salomat qilsin. Azizlar, yana bir hadisda Imom Ahmad rahimahulloh rivoyat qilingan hadisda Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam aytibdilar: "Man shaba shaybatan fi sabilillah kanat lahu nuran yawmal qiyamati." Maşallah. Kimniki soch soqoli Alloh yo'lida oqargan bo'lsa, ana shu oqargan soch soqolini qiyomat kunida Alloh taolo uning uchun nur qiladi. Vujudidan nurlar taralib turadi deb marhamat qilyaptilar. Qiyomat qoyim bo'lganda hamma qayta tiriladi-ku. Ana shu Allohning yo'lida soch soqoli oqarganlarni o'sha soch soqollaridan nurlar taralib turar ekan. Odamlar bilar ekan, mana bu nuroniy nur taralib turgan odamlar, bular shunaqa bir barakali umr kechirganlarda bular Alloh bergan umrni to'g'ri hayot kechirganlar. O'zlari halol pokiza hayot kechirganlar. Qo'ldan kelsa faqat yaxshilik qilganlar. Shuning uchun bular mana nurli bo'lib ajralib turibdilar-da degan e'tirof bo'lar ekan. Alloh yo'lida soch soqoli oqargan degan iborani to'g'ri tushuning. Bu nima degani? Alloh bergan umrni to'g'ri, haloli pokiza, birovga zarari yetmagan, birovning haqqiga xiyonat qilmagan, o'g'irlik qilmagan, birovni urib so'kmagan, odamlarni qahr g'azabini qo'zg'atmagan, oila parvar, qo'shnilar bilan yaxshi munosabatda bo'lgan, Alloh taologa ibodatini qilgan, farzandlarini to'g'ri tarbiyalagan, oilasiga sadoqat bilan yondashgan, umuman mana bizda yaxshi inson deymiz-ku, yaxshi odam. Bo'ldi. Mana shu yaxshi fazilatlarni o'zida mujassam etgan insonlarni tushunamiz. Alhamdulillah bizda bunaqa odamlar ko'p, mana saflarni to'ldirib o'tiribsiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Oqsoqollarimiz, otaxonlarimiz va bizni mana bu kuzatib turgan onaxonlarimiz